Uyga ham kelib oldim. Hozir 21:00 da уже прямой efirga kirib, g'oliblarni aniqlashni boshlayman. Garantim prognozi bilan ham, undan oshiqchasi bilan уже yopilib bo'pti. Так что ko'p vaqtimiz ketmaydi. Ozgina vaqt ichida generator orqali, generatorlarni ham, кстати, tayyor qilib qo'ydim. Shundoq tez-tez 1000 dollar egasini aniqlab topshirsak bo'ldi. Keyingi konkursimizni уже ertadan homiylarini yig'ishni boshlaymiz. Ulgurib olinglar, ko'ryapsizlar. Bunaqa pulga buncha garant va prognozi, yana qo'shimchasi, hozir jonli efirda yana ancha odamlar qo'shiladi. Buncha jonli auditoriya topolmaysizlar. Qiyin. Hozirgi kunda bot uradiganlar ko'payib ketgan. Alhamdulillah, man umuman qilmaganman bunaqa ishni, bundan keyin ham qilmayman. Manda bot, mod, fake akkauntlar bo'lmaydi. Hammasi живой odamlar bo'ladi. Keyingisiga ulgurib olinglar.